Assalomu alaykum. Farg'ona tezkorga obuna bo'lganmisizlar? Voy, kecha ko'rdim obuna bo'lgandim. Nimaga obuna bo'lmadingiz? Hozir bir ko'ring. Ko'ring, ha. Bo'lishim kerak. Ha. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, Telegramimizga ham, Instagramimizga ham hozir 100 dollar yutib olasiz. Instagramda bo'lsangiz, 200 ming. Instagramimizga 200 ming. Bugun Toshkentdan keldik o'zi mana. Farg'onamisizmi? Farg'onadan, Farg'onadan. Assalomu alaykum. Obuna bo'lgansiz, to'g'rimi? Ha, lekin Telegramga emas. Telegramga bo'lmagansiz. Qarang. 200 ming torting. 200 ming so'm bu Instagramga obuna bo'lganingiz uchun. Agar Telegramga ham bo'lganda 100 dollar berardim. Yana bitta imkoniyat, 100 dollar yutib olishingiz mumkin. Oxirgi 10 ta videoga like bosgan bo'lsangiz, 100 dollar beraman. Ko'rishi. Yo, o'zi birinchi, ikkinchisidan o'zi yo'q. Bosmagan ekansiz. O'zi 100 kecha dollar yutib chiqdi. olardingiz. Nima qilish kerak ekan? Obuna bo'lish kerak, like bosish kerak. Rost ekanmi? Ha, rost. Nima deysiz? Instagramimizga ham, Telegramga ham obuna bo'lib qo'ysalaring, 100 dollar yutib olasan. Shunaqa yo'llaringdan chiqib qolamiz. Biz boshladik.